Uchinchi etajni tomiga chiqyapti. Endi tomga loy bosish, hashar qilish unaqa narsa shart emas. Shunaqa qilib vassa qoqib berilsa bo'ldi. Qolgan hamma расход lari o'zimiz. Shkaturkani padmayak qilib, zo'r qilib qilib beramiz. Boshqa hech nima kerak emas. Apparatga tok ham kerak emas, faqat suv berasiz, bo'ldi. Azizlar, hammaga assalomu alaykum. Bu ko'rib turganlar nima deb qiziqishlari mumkin. 2025-yil trendga chiqqan toyga, tomga penobeton bosish xizmati. Bu xizmat turlarini boshida aytib o'tib ketyapman sizlarga. Tomga penobeton, shkaturka, стояшка, mana shu tupli pollar tagiga urvinga qo'yib, chiroyli qilib стояшка larni ham qilib beraveramiz. Xo'p, azizlar, buni sizlarga afzalli taraflarini, qulay taraflarini tushuntirib o'taman. Xo'p, bu hozir biz Andijon viloyati Asaka tumanidamiz. Bu yerda 200 kvadratli xonadonni, 2 etajlik 200 kvadratli xonadonni tomiga penobeton bosib beryapmiz akalarimizga. Xo'p, buni afzalligi, azizlar, bitta narsa ko'pchilik tushunmaganlar to'sinni chiritib yuborishi mumkin. Va bu misol tarkibida sement bor, qum bor, pena bor, российский toza pena ishlatamiz. Xudo xohlasa bexijolat. Aytishlari mumkin yoki o'ylashlari mumkin, to'sin chirib qoladi. Yo'q, unaqa narsa bo'lmaydi. Mana bu tagiga solganimiz paraizolyatsiya, bu havo o'tkazadigan material hisoblanadi. Azizlar, eng qizig'i bu утепленный bo'ladi. Tepadan issiq sovuq xonadonni ichiga kirmaydi. Ekranda raqamlarni qo'yib qo'yaman. Bemalol xizmat bo'lsa, vodiy ichi, voha taraf, farqi yo'q, Toshkent, qayerga bo'lsa borib, chiroyli qilib, narxlarni kelishilgan holda borib xizmatlaringni qilib beramiz. Azizlar, video davomida biz hozir ikkinchi etajni tomiga, uchinchi etajga olyapmiz buni. Ko'pchilik tepaga olib berish muammo bo'ladi deydi, yo'q. Endi tomga loy bosish, hashar qilish unaqa narsa shart emas. Kelamiz, telefon qilsangiz borib ko'ramiz joylaringizni. Chiroyli qilib bizga bassasini qoqtirib bersangiz bo'ldi. Boshqa hech nima kerak emas. Apparatga tok ham kerak emas, faqat suv berasiz, bo'ldi. Hamma xizmat o'zimizdan bo'ladi. Narxlarini telefon qilsalaring kelishilgan holda joylaringga qarab borib ko'rib, narxlarni ham chiroyli qilib qilib beramiz. Azizlar, video davomida kuzatib tursalaring, pastdan ikkinchi etajga olish jarayoni, apparatlarimiz hammasini batafsil o'zim ko'rsatib boraman. Bizga obyektni qabul qilayotganimiz holati mana shunaqa qilib vassa qoqib berilsa bo'ldi. Qolgan hamma расход lari o'zimizdan, kvadratini kelishilgan holda qo'yib, hamma mana bunaqa paraizolyatsiyalarimiz, xullas sement, pement, hamma раствор ketadigan narsalari hammasi o'zimizdan bo'ladi. Eng qizig'i, bunga qo'lingiz tegizmaysiz, o'zimiz chiroyli qilib, sizga yoqadigan qilib quyib berib chiqib ketamiz. Mana shunaqa qilib vassalari qoqib berilsa bo'ldi. Mana akalar, ukalar, 200 kvadratlik tomga penobeton quyish uchun tayyorgarlik jarayoni ketyapti hozir. Mana paraizolyatsiya vassani tepasidan qo'yilyapti. Bu havo o'tkazadiganidan. Shuni ustiga shunday quyib yuborilaveradi. Vassani qoqiladida, ustiga quyib yuborilaveradi. 200 kvadratlik tomimizga bugun quyapmiz. Xudo xohlasa mana tayyorgarlik ishlari ketyapti. Buni chiroyli qilib sovolinadi oldin, keyin раствор imizni tashlaymiz. To'sin yog'ochlarni ham chiritmaydi. Bexavotir qiygizilsa bo'laveradigan. Hozir ish jarayonlari ham xudo xohlasa ko'rsatib boramiz. Mana ish jarayonlari ketyapti. Uchinchi etajga chiqyapti deydi. Uchinchi etajga chiqyapti mana loy qotishini qaranglar. Hozir endi boshlandi ishlar. Mana pena quyish jarayoni tomga. Ish jarayoni ketyapti bizda. O'zi razmerga quyilyapti mana. Bunaqa tekis holatda qilib tekizlanib ketiladi. Ikkinchi etajni tomiga olinyapti mana. Mana apparatimiz yerda turibdi. Hozir biz ikkinchi etajdamiz. Mana birinchi etaj, ikkinchi etaj. Shunaqa joylarga ham ancha-muncha apparatda, ancha-muncha texnikada loy olib chiqish qiyin mana. Uchinchi etajga chiqyapmiz. Ustaga nima gap, ustaga? Mana akalar, xotirjam 200 kvadratli xonadon. Soat hozir 11, 11:30 bo'ldi уже. Bugun ikkinchi kun tugatib boryapmiz. Shunaqa ikki etajli, uch etajli bino qurgan akalarimiz ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Chotki qilib tomlaringga penabetonni bosib beramiz. Bu loydan ko'ra 5-6 barobar yengil tushadi. Tomga ham ancha-muncha yuk tushmaydi. Mana apparatimiz shkaturkaga ham zo'r bo'ladi mana. Bitta apparatda 3 xil, 4 xil xizmat bor. Shkaturkani padmayak qilib, zo'r qilib qilib beramiz.